Assalomu alaykum Europors muxlislari. Men Europors firmasi menejer Ruslan bo'laman. Viza olish jarayonini 0 dan 100% gacha bo'lgan jarayonni sizga ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Ya'ni viza olish qanaqa qiyinchiliklari bor, qanaqa yaxshi taraflari bor, qanaqa yo'l yo'riqlari bor, o'shani sizga bu video juda ham qiziqarli kontent bo'ladi va sizga tushunarli bo'ladi degan umiddamiz. O'sha narsaga harakat qilamiz, ya'ni viza olish jarayonining o'ziga yarasha qiyinchiliklari bo'ladi. O'sha narsani biz sizlarga juda ham, ya'ni tushunarli qilib tushuntirib berishga harakat qilamiz bu videolarda. Men masalan oddiy mijoz sifatida bu narsalarga mana registratsiya jarayoni qanaqa bo'ladi, posolstvoda suhbat qanaqa bo'ladi, o'sha narsalarga masalan sizga tushuntirib berishga harakat qilamiz. Bu videolar qism-qism bo'lib chiqadi. Ya'ni viza olish jarayoni qanaqa bo'ladi, viza olgandan keyin qanaqa ketish jarayonlari qanaqa bo'ladi, Yevropaga borgandan keyin ishlash sharoitlari, yashash sharoitlari qanaqa bo'ladi, o'shanaqa ma'lumotlarni bemalol o'zingiz uchun olsangiz bo'ladi. Albatta, bu videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'ying, bizga obuna bo'ling va bu videoni o'z do'stlaringizga ulashib qo'lishni esdan chiqarmang. Hammangizga rahmat. Yevropa Oris firmasi bilan qoling. Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Mana Ruslan akamizni suhbatga tayyorlayapmiz. Mana tushuntirib o'taman hujjatlar to'g'risida. Uzr, shaxsiy ma'lumotlarni ozgina yashiraman, to'g'ri tushunasizlar. Mana bu narsa anketa hisoblanadi. Mana akamiz xohlasa 22 aprel kuni kirib chiqadilar posolstvoga. Aka qanaqa bo'ldi? Navbat kutish jarayonlari, jerebyovka, hammani eng bezdiradigan jarayon, hammani eng kuttiradigan jarayon sizda qanaqa kechdi? Men to'g'risi o'zi pril kutdim, jerebyovkamni, ya'ni uchotim chiqishini. Shu o'tgan yili 2023 yil mart oyida registratsiya bo'lgandim. Pril kutdim, mana pril deganda uchotim chiqdi, mana 22 aprel kuni Xudo xolasa ertaga dushanba kuni kirib chiqamiz. Jerebyovka chiqdi, mana suhbatga tayyorlandik, hammasini 100% 14 kundan keyin Xudo xolasa qo'limga vizamni olaman, o'shanga harakat qilamiz Xudo xolasa. Xolasa 14 kun ertaga kirib chiqsalar, 14 kundan keyin 22 apreldan keyin Xudo xolasa yo vizalarni oladilar yo otkaz bizdi, hammasi chestni. Otkaz bo'lsa otkaz bo'ldi, yo bo'lmasa viza olgan bo'lsa vizangizni oldingiz, endi battar bo'ling, Yevropaga ketasiz deb tabriklaymiz Xudo xolasa. An'anaviy ravishda va Yevropaga borganlardan keyin ham Xudo xolasa kutib olinib, ish jarayonlarini ko'rsatib o'tadilar. Mana hujjatlar bo'yicha ozgina tushuntirish qilib o'tamiz. Bu sug'urta qisqacha endi sug'urta har xil ko'rinishda bo'ladi, har xil sug'urta kompaniyasi bo'lishi mumkin. Bu narsa, mana bu ozgina ma'lumotlarni yashirganimni to'g'ri tushunasizlar, bu bo'lsa anketa hisoblanadi. Xo'sh, bu esa bizda priglasheniya. Mana xuddi suhbatga tayyorlanish qanaqa bo'lishi mana shu priglasheniya yordamida bo'ladi. Mana Ruslan akamizni priglasheniyalari Xudo xolasa mana xuddi shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Akamiz mana bir yil navbat kutib endi posolstvoga kirib chiqadilar. Hammada har xil jarayon, kimdadir bu jarayon tez bo'ladi, kimdadir 2 haftada 3 kunday, rekord darajamiz bizda 3 kun bo'lgan. Bu akamizni nisbatan cho'zildi, kam sonli odamlarda cho'ziladi, endi kam sonli emas, deyarli bir 70% 60% odamda nisbatan tezroq, qolgan odamlarda hozirgi kunda navbat ko'payib ketgan posolstvoni ham to'g'ri tushunish kerak, sal cho'ziladi. Xo'sh, suhbatga tayyorlanish jarayonini to'liq tushuntirib bera olmaymiz, chunki bu priglasheniyaga qarab o'zgaradi, har bitta odamga qarab o'zgaradi, shuning uchun bu narsa to'g'risida mana bu hammaga bir xil tavsiya qilinmaydi. Siz o'zingiz bilan individual shug'ullaniladi, har bitta bizning mijoz bilan alohida shug'ullaniladi, shuning uchun aynan suhbat jarayoni mana bunaqa bo'ladi, hammada bir xil deb aytolmaymiz, shuning uchun albatta buning uchun bizga mijozimiz bo'lishingiz kerak yoki da bizni qo'shimcha elchixonaga tayyorlash, hujjatlarni tayyorlash uslugamizdan foydalanishingiz kerak bo'ladi va bu yerda qolgan shaxsiy ma'lumotlar, pasport, boshqa kopiyalar, anchagina hujjatlar bo'ladi. Buni ham ofisimizga kelsangiz, shu navbatga chiqqanidan so'ng batafsil tushuntirib beramiz. Xullas shunaqa, ozgina narx-navo bo'yicha ham tushuntirib o'tishimiz mumkin. Sug'urtaning narxi 135 dollardan 150 dollargacha bo'ladi. Bu tanlagan kompaniyalarga bog'liq bo'ladi sug'urtalar. Xullas shunaqa, yana qanaqadir savollaringiz bo'lsa, kommentariyda yozib qoldiring, albatta javob berib o'tamiz. Xo'sh, xullas shunaqa yangiliklar sizlar bilan inshaalloh ertaga, endi sizlar bilan 3 soniyadan keyin bo'ladi. Biz bo'lsa ertaga siz bilan elchixonada oldida siz bilan aloqaga chiqamiz. Assalomu alaykum. Sizlar uchun bir necha soniya, bizlar uchun 1 kun o'tdi. Mana Ruslan akamiz posolstvoga kirish jarayonida rasmlarni yopishtirib oldik, mana ko'rishingiz mumkin. Mana qolgan hujjatlar hammasi joyida.
pasportingizni berasizlar, Milliy gvardiyaga, mana chap tarafda shunday to'g'ridan chap ko'rasizlar, o'sha Milliy gvardiya o'tirgan bo'ladi, pasportingizni berib, o'sha jivoy o'chirib yozib qo'yasizlar va jivoy o'chirib chiqqandan keyin pasportga kirib chiqasizlar. Mana endi suhbatdan so'ng, xudo xolasa yana taassurot haqida gaplashamiz. Endi omad aka, xudo xolasa. Suhbatdan ajoyib qilib, yaxshi kayfiyatda o'tib chiqasiz. Xudo xolasa. Mana suhbatda endi yana bitta narsani eslatib o'tamiz. Ko'pincha holatlarda suhbat rus tilida bo'lyapti, esingizdan chiqarmanglar. Shuning uchun rus tili bilish muhim. Xudo xolasa suhbatni yaxshi o'tib chiqsangiz, endi inshaalloh keyin bu yog'iga tasroqda haqida qanaqa suhbat bo'lgan haqida qisqacha bir gaplashib o'tamiz inshaalloh. Aka, omad. Kayfiyatni yaxshi qilib elchixonada suhbatdan joy qilib o'tib chiqasiz inshaalloh. Ruslan akamiz mana kirib chiqdilar va nihoyat elchixonaga. 8-may kuni soat 3:30 da kirar ekanlar, xudo xolasa. Elchixonada qalay bo'ldi, nimalar bo'ldi kirishda? Rus tilini bilish kerak bo'ladi birinchi navbatda, chunki rus tilida savol javob qilsa yaxshi, ya'ni agar rus tilini bilmaydigan bo'lsangiz, otkaz olish ehtimolingiz ko'proq bo'lar ekan, chunki ko'p odam chiridi mana. Rus tilini bilasim desa, ko'pchiligi yo'q deb aytdi. O'shalarga ham ko'pchilik ya'ni otkaz olish ehtimoli ko'proq bo'lib qoladi o'shalarga. Rus tilida savol javob qildim, men ham rus tiliga men rus tilini bilasim deb savol berdi o'zbekchalab, ya'ni bilaman dedim. Keyin o'sha bilan rus tilida savol javob qildi, ya'ni rus tilini bilish nima uchun, ya'ni qayta bu shu qaysi shaharga ketayotganingizni, nima ish qilishingizni, o'sha hammasini rus tilida aytib o'tishingiz kerak bo'ladi. Mana rus tilida keyin yana elchixonada suhbat bo'lgan, yana bitta odam kirgan. Elchixonada so'rashgan, rus tili bilasanmi? Bizani mijoz emas, boshqa o'sha elchixonaga kelgan odam. Yo'q, rus tilini bilmayman degan, o'zi saz aytishganda u elchixonada ham. Sen rus tili bilmasang nima qilasan, hozir ishla olasanmi rus tili bilan, boshqa qilaman, amaliyman, nimadirlar degan. Bu degan o'zi katta minus, o'zi elchixonada ham o'zida ham aytishyapti. Biz har safar takrorlaymiz, rus tilida o'rganinglar, hech bo'lmaganda baza, ruski baza ozgina bo'lsa ham bilib kirsanglar yaxshida. O'shaning uchun maksimum elchixonaga kirishdan oldin hatto bu ish ma'lumot bo'yicha, boshqa bo'yicha rus tilida o'rganib kirishingizni tavsiya qilamiz. Albatta, xudo xolasa aka, 8-may kuni soat 3:30 da javobga kirasiz. Yana bitta narsani eslatib o'tamiz akalar, 3:30 dan oldin javob payti esingizdan chiqmaysizlar. So'ng javobga 3:30 dan oldin kelib o'tirganingizdan foydasi yo'q. Mana akalarimiz yurtda bir ko'pchilik bir 50% odam soat 8 dan keyin olishadi. O'chirdi javobini bilish uchun, o'chirtmas, ya'ni vizani javobini bilish uchun 3:30 da kelasizlar bo'ldi. Suhbatga bo'lsa, pasosva bilan gaplashish uchun suhbatga bo'lsa, anketada sizlarga bir soat 11 da yoziladimi, 11:30 da yoziladimi, farqi yo'q. Maksimum erta kelasizlar suhbatga kirishdan oldin, chunki qanchalik erta kirsanglar o'zingizlarga plus, chunki elchini asabi buzilishi mumkin, boshqa narsa bo'lishi mumkin. O'shaning uchun suhbat payti maksimum erta kelishga harakat qilinglar. Bu o'zingizlarga yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. Omad aka, 8-may kuni. 8-may xudo xolasa javobga kelamiz. Mana endi xudo xolasa bir necha soniyalardan so'ng sizlar uchun javob o'zi tayyor bo'ladi. Biz uchun 8-may 14 kundan keyin javobga kelamiz inshaalloh. Omad aka. Rahmat. Assalomu alaykum YouTube ahli. Mana 14 kun o'tdi. Pasosvega ham kirdik. Pasosvega kirib chiqqandan keyin mana akamiz ham chiqdi, hujjatlari qo'lida. Afsuski, akamiz vizalarini oldilar. Tabriklaymiz. Nasib qilsin hammaga aka. Muborak bo'lsin deb qolamiz. Pasosvadagi holatlarni qanaqa bo'ldi, nima bo'ldi endi aytib berasiz aka? To'g'risi, bir yil kutdim mana jir bo'lgani. Suhbat rus tilida bo'ldi. Qo'ldan kelgancha javob berdim. Endi rus tilini yaxshi bilaman, shuning uchun yaxshi, ya'ni savol javob qilib chiqdim rus tilida. Hammaga nasib qilsin, mana olib chiqdim, xudo xolasa Yevropada endi uchrashguncha hammaga. Mana aytib o'tganimizdek, biz soat 1:30 daga keldik. Soat 4:00 xonasidan chiqdik mana. Mana endi nasib bo'lsa, xudo xolasa Yevropaga birgalikda ketamiz aka. Tabrik deyman. Zo'r-zo'r kontentlarni qilib kelamiz, nasib bo'lsa inshaalloh. Nasib bo'lsa zo'r, xudo xolasa hammaga nasib bo'lsin, hammaga nasib bo'lsin. Shu vizani olib Yevropada borib ishlab kelish, xudo xolasa. Mana pasosvega mana o'zlaringiz kirib chiqib, mana shu narsaga guvoh bo'ldim. Hamma kirib chiqadi.
hammada bir xil hujjat bo'lishi mumkin. Mana ikki xil inson, bir xil hujjat, lekin suhbatga ham juda ham katta muhim joyi bor. O'shaning uchun suhbatni ham e'tiborli bo'linglar. Albatta, suhbat bo'yicha mana professional, xudo xolasa, hamma narsani cho'kki qilib tayyorlaymiz. Inshaalloh, mana o'zi jonli mana natijamiz. Tabib emas, boshdan o'tkazgan tabib dedi-yu, o'shaning uchun mana shaxsan o'zim topshirib, mana olib, xudo xolasa endi qo'ldan kelgancha hamma yordam beramiz-da, xudo xolasa. Mana tabriklaymiz. Aka, endi Yevropaga ketamiz birgalikda. Inshaalloh, birgalikda Yevropaga ketib, ishlari, ish joylari, narxlari, sharoitlari hammasini mana akam bilan birga zo'r kontentlar qilamiz, xudo xolasa. Ko'rsatib kelamiz inshaalloh. Aka, tabriklayman. Rahmat. Bora bo'lsin. Hamma yana bo'lsin. Yana davom etadi. Endi bilet olish jarayonlari, Yevropaga borish jarayonlari hammasi uzunroq video bo'ladi. Albatta, foydali kontent bo'ladi. U yerdagi ish joylari hammasini to'liq qilib ko'rsatamiz inshaalloh. Mana YouTube uchun alohida qilyapmiz. Sizlarga to'liq bo'lib tushunish uchun batafsil tushuntirib beryapmiz. Bu aytganimizdek, erta soat 8 dan kelib olganlar ham bor mana. Javobga kelish uchun 3:30 3:30 kelsanglar ham bo'ladi. O'shaning uchun mana kayfiyatlarni yaxshi qilib, muhimi dokumentinglar yaxshi bo'lishi va suhbat juda ham muhim, ichkaridagi holat juda ham muhim. Hammasini to'liq qilib, bizana filmamizga kelgan har birta yozilgan insonga to'liq qilib tushuntirib beramiz inshaalloh. Bitta Polshaning minus tarafi Jeribovkas. Mana 1 yil kutdim mana. Mana 1 yil kutdim akamiz. Qolgan hamma narsani ko'ringan to'q qilinglar. Qolgan hamma narsasi yaxshi, xudo xolasa. Tabriklayman aka yana bir bor. Rahmat. Endi Yevropaga ketamiz. Endi xudo xolasa bilet olish jarayonlarini, qolgan narsalarni bu yerga to'liq qilib tushuntiramiz. Hozir Polshaga prямой reys bor. Oldingidagi Turkiya yoki bo'lmasa Frankfurt uchmaysiz. Xudo xolasa bu yerni ham ko'rsatamiz to'liq qilib. Narxlari, bilet narxlari, yotoqxonalarini ham ko'rsatamiz. Tabriklayman. Endi sizlar bilan hozir birgalikda bilet olamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum, Europors kuzatuvchilari. Sizlar bilan viza jarayonidan so'ng yana ko'rishayapmiz. Endigi jarayonni ko'pchilik biladi, qanaqa jarayonligini. Eng qizg'in bilet. Mana biletni oldi Ruslan akamiz. Xudo xohlasa 13 iyunida uchib ketadi bugungi sana. 12 iyunni xudo xohlasa Yevropada ko'rishamiz. Tez soatlarda, tez kunlarda, ya'ni bir kundan so'ng akamiz Yevropada bo'ladilar. Hayajonlaringiz qanaqa bo'lyapti? Hayajon juda ham yuqori, to'g'risi Yevropaga birinchi marta chiqishimiz, xudo xohlasa. Yevropaga borib, hammasini tushuntirib o'tamiz sizga qo'ldan kelgancha, xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'sh, aka, endi bitta savol. Ko'pchilik qatori siz ham kam kutmadingiz Yevropani. Ertaga uchib ketyapsiz. Endi aniq sanani aytsangiz bo'ladi. Siz qachon topshirgandingiz hujjatlarni? Men yanvar oyini eng oxirida topshirganmiz. Ya'ni общий 1 yil 2 oy deganda vizamni olganman. Aha, bugun iyunni sanasi, iyunning o'rtasi, shunda 1 yil 4 oy menimcha bo'lgan bo'ladi. Akamiz mana shuncha kutdilar. Kutish degani bu eng qiyin jarayoni, qolgan jarayonlar yaxshi, xudo xolasa vizalarni oldilar. Endi bo'lsa bu yog'iga Yevropada nimalar bor, qanaqa jarayonlar bo'ladi, ish jarayonlari haqida, ishxonalarni ichkarisigacha hech kim kirib ko'rsatmagan. Biz shu narsani ko'rsatamiz, hammasini ochiq oydan, oyliklarni, hamma narsani ochiq oydan ko'rsatamiz. Yomon bo'lsa yomon deysiz aka, agarda yaxshi bo'lsa yaxshi deysiz, xudo xolasa. Hammasini siz uchun, ya'ni batafsil tushuntiruvchi harakat qilamiz. Albatta, qanaqa jarayon bo'ladi, nima bo'ladi? Taksistlar, dostavkachilar, oddiy xodimlar, guruchchilargacha ham kerak bo'lsa, o'sha ishxonalarda ishlab bo'lsa ham ko'rsatadilar. Nasib bo'lsa. Unda aka, tabriklayman. Yevropada ko'rishguncha. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana aeroportga yetib keldik. Xudo xolasa samolyot kutib o'tiribmiz. Mana aeroportdamiz. Endi keyingi bekat Polsha, xudo xolasa Polshada uchrashguncha deb qolamiz. Mana aeroportdamiz. Samolyot kutib o'tiribmiz. Mana xudo xolasa tez orada Yevropada bo'lamiz. Mana Yevropors muxlislari, biz Abu Dabiga yetib keldik. Endi xudo xolasa Polshaga yo'lga otlanamiz. Polshada ko'rishguncha deb qolamiz. Hammangiz Yevropada kutib qolamiz. Rahmat hammaga. Mana Yevropaga ham kelib oldik. Eng katta plus
yuz tarafidan bittasi, har qadamda radar yo'q, mana mazza qilib mashina haydasa bo'ladi. Tezlikni ko'ra olmaysiz. 180 tezlikda ketyapmiz, mana bizda radar yo'q. Yevropa hayot shunaqa juda ham yaxshi yashash uchun ishlash uchun bilan zo'r. Hammaga nasib qilsa Yevropa. Har bitta kelgan birinchi mijozimizni beradigan savoli radar yo'qmi degan savol beradi, chunki tezlik chegaralanmagan, ko'p joylarda xohlagan tezlikda harakatlansa bo'ladi. Shaharni sanoqli joylarda radar mavjud. Shuni hisobiga ham O'zbekistondan kelgan odam uchun boshqacha bo'ladi bunaqa emotsiyalar. Va albatta remen taqish ko'pchiligini esdan chiqib ketadi. Mana havo ham juda zo'r bo'lyapti. Tong yoqtirib qo'ydik. Hammaga Yevropaga tez nasib qilib qolamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Oldinda juda ham zo'r proyektimiz bor. Albatta bizni kuzatishda davom eting. Obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Va albatta hammaga manfaatli bo'ladi deb o'ylaymiz. Yevropaga kelmoqchi bo'lganlar uchun juda ham zo'r kontent bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.